Homila nobud bo'lgandan keyin u homila asta-sekin ona qornida chirishib boshlaydi. Sun'iy chaqiriladi, lekin tabiiy tug'ruq tanlanadi. Ayol yoki bachadondan qolib ketishi mumkin yoki umuman o'zi ham nobud bo'lib qolishi mumkin. Ya'ni bu holat homilaning antenatal o'limi deyiladi, ya'ni tug'ilishdan oldin ona qornida o'limi. Bu turli muddatda bo'lishi mumkin, ya'ni 22 dan to tug'iladigan muddatda agar nobud bo'lib qolsa, bu yerda ko'proq taktika tabiiy tug'ruq tanlanadi. Sun'iy chaqiriladi, lekin tabiiy tug'ruq tanlanadi. Nima uchun? Ya'ni ayol to bilgunicha ma'lum bir muddat o'tishi mumkin va albatta homila nobud bo'lgandan keyin u homila asta-sekin ona qornida chirishib boshlaydi va mana shu holat agar kesir kesish bilan qilinsa, bu tezroq organizmga tarqalishni boshlaydi. Hamda bachadon ozgina infeksiyalanadi, ya'ni yumshab qolishi mumkin. To'qimalar mana shu chirigan mahsulotlarni o'ziga shimdirishni hisobiga ham yumshoq bo'lishi mumkin va albatta bunday holatlarda kesir kesish emas, tabiiy tug'ruqni chaqirish tavsiya qilinadi. Kesir kesishda bu holatda infeksiya tezroq tarqalishi mumkin va bachadon zararlanishi mumkin, hattoki sepsis holatigacha bo'ladi va ayol yoki bachadondan qolib ketishi mumkin yoki umuman o'zi ham nobud bo'lib qolishi mumkin. Ko'p holatlarda homilasi nobud bo'lgan ayolning qarindoshlar tez olib tashlaylar, qornida 2 kun bo'libdi, 3 kun bo'libdi deb, bu yerda albatta ehtiyotkorlik bilan bu ayol taktika qilinadi. Ya'ni darrogina antibiotik buyuriladi bunday holatlarda, ya'ni o'sha infeksiya tarqalmasligi uchun va imkon qadar hattoki ayol kesareva bo'lgan bo'lsa ham tabiiy tug'ruq chaqiriladi, ya'ni bachadonni yanada asrab qolish va keyinchalik tug'ish imkoniyati bo'lishi uchun tabiiy tug'ruq tanlanadi.